Qo'ysangiz, bu yerni tozalab olamiz. Bu yerdan ko'mir tortib salom do'stlar, sizlar bilan men Kampot. Yangi uydan xush kelibsizlar, xo'sh. Bugun nima qilamiz deysizlar, bugun men uyimni tozalayman. Nu ishlarimni qilamiz, xo'sh. Kimdir chaqiryaptimi? Salom Kampot, yaxshimisan? Unov 13-qishloqqa nimadir bo'libdi, ana u katta chuqur paydo bo'libdi. Tushunmadim gapingga. Ana bu yerga chuqur bor, barmaslik katta, ishonmaysan ko'zingga. Nu bir ko'raylik sherchi. Yur Kampot, tez-tez. Ye, bu nimami? Yo, almasdi. Buni ko'zdan usamayman, buni kim qildi? Balkim sizlar qildiraymi? Kampot nima deyapsan, biz qilolmaymiz-ku. Undan ko'ra mana bu yerni kavlama. Ye, ko'zdan usolmayman buni. Kampot balki bu sovg'adir bizaga. Davay kavlanglar tezroq, a? Yo, hech qaysini kavlama. Bu balki tuzoq bo'lishi mumkin. Kampot buni bizaga balki sovg'aga berishgandir, nima deysan? Kavlash kerak, davay tushmasga. Tushundingizlar? Kampot balki millioner qilgandir. Men kavlamayman. Undan ko'ra bitta tushib ko'r Kampot. Davay Kampot tushib ko'r. Mayli tushib ko'ramiz. Ana bir tushib ko'raylik ekan, chuqur ekanda. Kampot hech narsa qilmaydi, davay. Aha, bo'ldi. Sizlar nima desanglar. Aytib qo'yay, lekin bu tuzoqqa o'xshayapti. Voy, mana bu yerga keyin men qaytib chiqolmay ekanman. Kampot o'zimiz chiqarib olamiz. Mayli, senga ishondim. Mana bu yerga tushamiz yana. Lekin yomon chuqur ekan, qaytib ham chiqib bo'lmaydi. Voy, oy, oy. Do'stlar, sizlar kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Like bosinglar. O'z ana tushib oldik. Ye. Sanoqchi bo'lmas, bizni aldashibdi. Ay, bular, chetil yo'q ekan. Ye, Kampot nima aldayapsanmi? Mana ishonmaydi bular. Ichiga hech narsa yo'q. Kampot nimadirlar ko'r, balki mana yo'q ichiga. Ye, mana bu yopilib qoldimi? Ye. Nima qildinglar? Biz hech narsa qilganimiz yo'q, o'zidan o'zi yopilib qoldi Kampot. Kimdir kelyapti Kampot, biz ketdik. Mani qutqaringlar, ahmoq qilyapsizlarmi? Kampot kechirasan, u kelyapti, qochinglar. Yo'q. Bular tentakmi bular? Mana bu yerda meni yopib ketishdi. Men aytgandim bular tuzoq qo'yilgan deb. Ishonmadi mana oqibati. Ketinglar. Yana Griffer. Salom Kampot, qandaysan? Tuzog'imga ilinibsan-da Kampot. Qishlog'ingni endi yo'q qilaman mazza qilib. Seni bu yerga qamab qo'yib, ya. Meni qo'yib, jin seni. Qo'yib. Kampot o'zing chiqaver. Bekor chiqolmaysan, bo'pti men qishlog'ingni endi bemalol buzsam ham bo'laveradi. Aha. Battar bo'l Kampot, endi meni mazza qilib buzay. Bo'pti. Yo'q, unday qilma, tushunursan. Ye do'stlar, ana u ham ketib qoldi endi. Voy, nimadir portlab ketdi. Voy, yana portladi do'stlar. Qishlog'imni buzib qo'yibdi. Nimadir qilishimiz kerak. O'yla Kampot, nima qilamiz? Ya, sandiqlarni olib chiqamiz. Ana hammasini oldim, ikkita qoldi. Nu yetadi degan umiddaman. O'z qayerga qo'yamiz? Mana bu yerga. Oy, yana qo'yamiz, yaxshi. Yetsin-da, davay. Hoppa, chiqamiz. Yana bitta. Yana bitta. Oy, yetarmi? Ye. Yetmay qoldi. Endi jetilni chaqirsammikan yordamga? Balkim eshitar. Житель. Obbo. Житель lar, ey житель. Kimdir baqiryapti, do'stlar, житель lar omon. Yordam beringlar, ey. Житель, bitta yonga kel, yordaming kerak tez. Житель, yordam. Bitta yordamga kelib ket, житель. Hozir, Kompot, hozir boraman. Tez gapir, Kompot, mendan qochishim kerak. Bitta menga yordam qil, tuproq tashlab ber. Kompot, hozir yordam beraman. Tezlash, tez bo'l. Kilkang bor edi. Ha, o'sha kilka bilan tosh kavlab ber. Hop, Kompot, давай, hozir kavlab beraman. Tezlash bu. Ha, hozir. Nima kelib qolmasdan tezlash. Hoppa, tez. Ana ketdi hozir. Tosh tashsa. Ну, давай, tez bo'l. Hop, mana kavlaymiz, kavlaymiz. Kompot hozir. Ma ol, Kompot, ol, ol. Bo'ldi, bo'ldi, yetadi, rahmat. Bu chiqib olamiz. Yo'q, qishloqni kim buzdi? Griffer hamma joyni buzib ketdi, men ketdim. Griffer qani o'zi? Mana bu yurganmikan? Hozir boraylik, aylaniki ko'rinyapti. Ko'rib qolmasin mani. Ani? A, oy oy oy, hozir ko'rib qolasiz, jinos. O'z ye bularni qaranglar. Ayla Griffer yuribdi. Uyim turibdimi? Yaxshi, do'stlar. Uyim turibdi, kanalga obuna bo'linglar. O'z hozir menaqa qurolim bor edi. O'qim tugabdi, jinos. O'qim bormikan? E, o'q tugabdi deyman. Ha, o'qim kam ekan. To'xtanglar, bir ideya topishim kerak. Qani u Griffer? Ha, o'sha yer ekan. TNT bilan portlatsammikan balki? Ну, o'zi TNT portlatadi, tuzog'ini biladi. Ну, nimadir qilishim menga ideya keldi, do'stlar. O'sha ideyani qilib ko'ramiz hozir bunga. Portallik TNT yasaymiz. Uf, ana mana bu ketadi. U ana portal. Hozir portal yasab, ichiga kirgizib yuborib, portlatib yuboramiz. Qani ekan? Griffer hozircha ko'rinmayapti. Kanalga obuna bo'lib, layk bosishni unutmanglar. Tez tez bizlar birga bo'lishimiz kerak. Ha, olinman. Endi зажигалка ni yoqib, portal yasab yoqamiz. Voy, buni bu yerga qo'yamiz, mana portal yasab olay. TNTlik portal yasaymiz. Bu ana ketadi bemalol. Mana bu yerga ham qo'yamiz. Endi bu yerni portlatamiz. E, portlatamiz, ana qo'ydik. Endi Grifferni kutamiz kelishini. No, Griffer kelyaptimi? Ana, do'stlar, Griffer. Ana hamma joyini buzib bo'ldim. Ya, mana bu kimning portali? Ye, men yasadimmi bu portalni? Voy, ay, menimcha zo'rmani. Ha ha ha, endi ichiga kirib ko'rsam bo'ladi. Qani, bir kirib ko'raychi. Yana, do'stlar, kirib ketdi, yaxshi. Endi buni orqasidan borib portlatishim kerak. Зажигалка ni olamiz. Ну, kiramiz ichiga. Опа, и ana. Salom, ye, Kompotchi, qanday chiqding? Tuzog'ingdan chiqdim, tushunursan sen Grifferni. Yoqib yuboraymi seni? Yo'q, Kompot, unaqa qilma, iltimos, kechir meni. Rosa hazillashgandim. Yo'q, haziling o'tmaydi, yo'qol. Ye, portalni ochamiz, buzamiz. Yaxshi. Do'stlar, Grifferdan qutuldik. Buzib tashlalik portalni. Qishlog'im buzib, mana olib tashla. Yaxshi, qishlog'im buzilib ketdi. Но, endi bu qishloqni ta'mirlashimiz kerak. Yaxshi, qaranglar. Griffer shuncha hujum qildi, bunisini ham uddaladik. Kanalga obuna bo'lib, layk bosinglar. Oltinlikni qaranglar, e. Ha, Grifferni o'ldirdik, e. Xayr do'stlar, salomat bo'linglar. Sizlar men Kampot bo'ldim.